Salom, og'ayni. Siz kimsiz? Savollarimga tezda javob bermasang, oyog'ingni sindiradigan odamman. Sizga nima kerak? Jurnalistga kim buyurtma berdi? Vosil. Afg'onistonlik jinoyatchi. Samolyotni yo'nalishini o'zgartirishni u aytdi. Uni qayerdan topaman? Rabatda qarorgohi bor, chegaradan 60 kilometr uzoqlikda. Men boshqa hech nimani bilmayman. Qasam ichaman. Yaramas kalamush, menga qara. Gaping yolg'on bo'lsa, Meni undan qutqarsangiz, sizga pul ham beraman. Mana, tirikligingizdayoq sizga haykal qo'yaman. Ishlang. Bunday ish uchun pulni ayamayman. Yurakdoringni ol. Nega bu yerda hushtak chalyapsan? Salom, yigitlar. Salom. Mashinaga.